Assalomu alaykum. Mana minoksilan 10, 15, undan tashqari Germanski Minomax kompaniyasining 15% undan tashqari 16% minoksillarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar hoziroq buyurtma beramiz. Yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shu necha kirasizlar.